Jumladan, tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli ayrim fanlar chuqurlashtirilib o'qitiladigan sinf xonalari mavjud 71-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik olib borilmoqda. Ushbu umumta'lim maktabida o'quvchilarning yaxshi bilim olishlari uchun imkon qadar yetarlicha shart-sharoitlar yaratilmoqda. Sinf xonalar yangi o'quv yiliga shay holatda bo'lishi uchun barcha imkoniyatlar ishga solingan. Chunki yaqinlashib kelayotgan yangi o'quv yiliga bugundan ko'rilayotgan tayyorgarliklar muassasalarning butun o'quv yil davomida sifat ko'rsatkichi va ta'lim samaradorligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi shubhasiz. Bu esa ushbu ta'lim muassasalarida amalga oshirilayotgan yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonini yanada jadallashtirishni taqozo etmoqda. Ushbu umumta'lim maktabi orqali obod va ko'rkam ta'lim maskanini ko'rib, o'quvchilarning yaxshi bilim olishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rish mumkin. Har bir sinf xonalari yetarlicha stol va stullar, dars ishlanmalari bilan ta'minlanmoqda. O'quv binolarini ta'mirlash va maktabni obodonlashtirish bilan birga sinf xonalarini zarur jihozlar bilan ta'minlash, darsliklarni, o'qituvchilarning uslubiy qo'llanmalarini tayyorlash, o'quv jarayonlarining pedagogik va metodik ta'minotini yaxshilash har jihatdan zarurdir. Hozirda sinf xonalarida pardozlash va jihozlash ishlari olib borilmoqda. Faqatgina nazariy emas, balki amaliy tarzda ham bilim olishni, tajriba orttirishni taqozo etadigan fanlar va jismoniy tarbiya mashg'ulotlari olib borilishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Sport zalida ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, yoshlarning sog'lom hayot sari qadam qo'yishiga xizmat qilishga tayyor. Shuningdek, o'quvchilarning kuz-qish mavsumida issiqxonalarda ta'lim tarbiya olishlari uchun ham ishlar belgilangan tarzda olib borilmoqda. Mana bizning 71-son ayrim fanlar chuqur o'qitiladigan sinflari mavjud umumiy o'rta ta'lim maktabimiz 2024-2025 o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari olib borildi. Maktabimiz sinfxonalari va kabinetlari to'liq ta'mirlash ishlari olib borildi. Bugungi yili 1-sinfga 30 nafar o'quvchini qabul qilish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunga kelib barcha o'quvchilarning hujjatlashtirish ishlari olib borildi. 2023-2024 o'quv yilida maktabimizning 11-sinfini 26 nafar o'quvchi tugallagan bo'lsa, bu o'quvchilardan 25 nafari oliy ta'lim muassasalariga hujjat topshirib, bugungi kunga kelib barchasi oliy o'quv yurtlarida test topshirish jarayoni davom etmoqda. Maktabimizni kuz-qish mavsumiga tayyorlash ishlari bo'yicha ham bir qancha ishlar tashkil qilindi. Maktab qozonxonalarini to'liq ta'mirlash ishlari olib borildi. Bir so'z bilan aytganda esa, ayni kunlarda ushbu ta'lim muassasasida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari qizg'in davom etmoqda. O'ylaymizki, yangi o'quv yili boshlangandan keyin maktab o'quvchilari yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'z bilimlarini yanada mustahkamlashadi. Zero, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ishlarining bugundan tayyor holatga keltirilayotganligi ta'lim sifatining yaxshi bo'lishini ta'minlaydi. Ko'rilgan shuncha tayyorgarlik mos tarzda yangi o'quv yilida maktab o'quvchilari yaxshi bilim olib, kelajakka munosib avlod bo'lib yetishiga harakat qilsa kifoya. Ko'rilgan shuncha tayyorgarlikka mos tarzda yangi o'quv yilida maktab o'quvchilari yaxshi bilim olib, kelajakda munosib avlod bo'lib yetishiga harakat qilsa kifoya.